Nasihat. Osmon yiroq, yer qattiq, bilolmayman yarallar. Bu yolg'onchi dunyoga to'ymaydilar odamlar. Boylik kelsa suyunib, omad ketsa kuyunib, shukr qilgin Allohga, so'ng yetasan murodga. Pul boylik o'tgunchudir, g'am tashvish ketgunchudir. Bu dunyoni ishlari abadiy qolgunchudir. Xomsut emgan bandamiz, gohi amal qilamiz. Shayton yelkaga chiqsa iymondan ham kechamiz. Ba'zi bir xil yigitlar otasin qilar o'rtoq, ish kelmasa qo'lidan baqirib qiladi so'roq. Ona sho'rlik yig'laydi, yoshi oqar shashqator, biror og'iz so'z demas, boqqan ekan dilozor. Kim senga huquq berdi? Sen ular bolasisan, qiynalib katta qildi, Xudoni balosisan. Bu o'tkinchi dunyoda qaytar o'g'il qizingdan, hali javob berarsan rihlat qilgan kuningdan. Ota-onang hoji qil, olgin ular duosin, zor qaqshatma, yig'latma, boshingga yog'ar balosin. Kezi keldi aytay men, hamma ham shunday emas. Ota-onasini e'zozlab taxtga chiqargan kam emas. Jechcha qildim nasihat, xafa bo'lmagin faqat, 5 qo'l baravar emas, Alloh qilsin ijobat.